Xonyunusdagi Al-Nasr kasalxonasida tun bo'yi Isroil tomonidan o'ldirilgan odamlarning o'ralgan jasadlari. Qator oxirida Osiyo Abdulvahob. Tug'ilgan kunda o'ldirilgan chaqaloq. U onasi, uning ham ismi Osiyo edi va otasi Yahyoning jasadlari ustiga qo'yilgan. Yig'lama. Ular jannatiylar deydi bola. Ularning o'g'li Muhammadga. Isroilning hujumi tufayli G'azo tinch aholi uchun jahannamga aylandi. O'lgan falastinliklar orasida minglab bolalar ham bor. Qurbonlarning oilalariga ko'ra vaziyatni o'zgartirish uchun faqat bitta yo'l bor. Hamma yordam haqida gapirmoqda deydi Ibrohim Ahmad Ashraf. Yordam keladimi yo'qmi farqi yo'q. Qon to'kilishini to'xtatish kerak deydi u. Amerikaliklar Isroil juda ko'p begunoh odamlarni o'ldirmoqda deydi. Ammo shunda ham ular Birlashgan Millatlarning sulh uchun ovoz berishga bo'lgan so'nggi urinishiga to'siq qo'yishgan. Urush g'arbiy sohildagi Hebron shaharchasi ham tanglikni oshirdi. Ham yahudiylar va ham musulmonlar uchun muqaddas bo'lgan Hebron o'nlab yillardan beri portlashga hozir nuqta bo'lib kelgan. Aksariyat falastinliklar shahar markazining ma'lum qismida yashay olishmaydi va yo ishlashga ham haqlari yo'q. Bunga sabab yahudiy ko'chmanchilar bu yerda Isroil harbiylari tomonidan ta'minlangan xavfsizlik soyasida yashashadi. Isroil hukumatidagi ashaddiy yahudiy millatchilar ham Hebronda yashaydilar. Va 7-oktyabr hujumlaridan barcha yoshdagi falastinliklarda uyda qolish buyurilgan. Ushbu qo'riqchi itlar Shadi al-Mutassilga tegishli. Unga ko'ra itlar oilasini yahudiy kelgindilardan himoya qilish zarur. Haftalardan beri davom etayotgan cheklovlar ularning hayotini falajlab qo'ygan. Siz meni zombi deb atashingiz mumkin. 2 oydan beri qamoqdamiz. Uydan chiqa olmaymiz. Ishga bora olmaymiz. Bolalarimizni tashqariga olib chiqa olmaymiz. Hayot qiyin. Cheklov soatlari hozir biroz yumshatilgan, ammo xavfsizlik kuchlari hamon uning biz bilan gaplashishini yoqtirishmadi. Barcha haq huquq ularga, bizda esa yo'q. Ular bizni inson sifatida ko'rmaydilar. Uning uyi tashqarisida kelgindilar zaxiradagi harbiy xizmatchilarning oilalari bilan qayta topishishganini nishonlab ziyofat o'tkazishmoqda. Arablarning aksar vaqtlarda cheklovda o'tirishlari borasida nima deya olasiz? Bu adolatdanmi? Cheklov soatlari haqida hech narsa bilmayman deydi u. Arablarning o'zini tutishi adolatdan emas. The essence of the conflict is here in Hebron. It's a reminder of the Mojaroning mohiyati Hebronda. Bu ziddiyat nima uchun yechilmagani, uning chuqur ildiz otgani sabablari bir ma'noda har ikki tomon. Isroillik va falastinliklar kun kelib, agar tinchlikka erishish yo'lida berilish shart bo'lgan qurbonliklarni eslatib turadi. Isroil esa G'azoda. Hamas odamlardan tirik qalqon sifatida foydalanayotgani bois tinch aholi azob chekmoqda deydi. Hamda o'z zarbalari aniq va josuslik ma'lumotlari asosida ekanini ta'kidladi. Deir al-Balahdagi Al-Aqso shahidlari kasalxonasi hamon faoliyat yuritayotgan kam sonli shifoxonalardan. Shifoxona yaradorlarga to'la. Bu yerda nafaqat yotish uchun o'rin, umid ham qolmagan.